Nelarni boshidan o'tkazmoqda u. Qay holda yurganin o'ziga ayon, tunu kun so'raydi farzand egamdan. Hayot sinovida sinalgan ayol. Eshitgani faqat ta'na dashnomdir, balki joniga ham tekkandir hayot, mushkulingga chora yolg'iz egamdir. Har kimni turlicha sinaydi hayot. So'zlarim tinglagin, bir kun uyingda o'zing xohlaganday bayram bo'ladi, seni quvontirib ko'zing o'ngida farzandlaring kulishib o'ynab yuradi. Biroz faqatgina sabr qil ayol, shoir Husan so'zlari kelmasin malol. Shukrlar aytaver egam Allohga, sizlar kutayotgan go'zal kunlar bor. G'iybatchilar g'iybatin qilaversinlar, bunday gap so'zlarga e'tibor qilma. Har kun, har kun tinmay ortingdan yomonlasinlar. Kulib yasha hayotda, nazarga ilma. Allohim sizlarga shirindan shakar, ko'zing quvontirib farzandlar berar. O'shanda g'iybating qilgan odamlar aytgan gaplaridan rosa uyalar.